Yanvar oyida O'zbekistonda yo'l transport hodisalarida 114 kishi halok bo'ldi. 2019 yilda esa avtohalokatlar 1826 O'zbekiston fuqarosining umriga zomin bo'lgan. Yo'l transport hodisalarida halok bo'layotganlarning ko'pchilik qismini mashina haydamaydigan oddiy piyodalar tashkil qilmoqda. Nega O'zbekiston yo'llarida nisbatan ko'p odam o'lyapti? Bu holatlarning oldini olish uchun nimalar qilinyapti? Bu borada chet el tajribasi qanday? O'tgan yanvar oyida bir kunda o'rtacha 3-4 odam shunchaki yo'lni kesib o'tayotganda yoki masalan Qashqadaryodan zarur ish bilan Toshkentga kelayotganda halok bo'lgan. 341 nafar odam yo'llarda jarohat olgan. Ularning qanchasi majruh bo'lib qolgani to'g'risida ma'lumot yo'q. Mintaqadagi mamlakatlar bilan solishtirganda O'zbekistonda yo'lda o'lim holatlari nisbatan kamroq. Tojikistonda va Rossiyada har 100 ming odamga bir yilda 18 odam to'g'ri kelmoqda. Ammo rivojlangan va Yevropa davlatlari bilan solishtirganda O'zbekiston yo'llarda odamlarning halok bo'lishi borasida ancha yuqori o'rinlarda turibdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, Buyuk Britaniyada 2018 yili 100 ming odamdan 3.1 nafari yo'lda o'lgan. O'zbekistonda esa bu ko'rsatkich 2018 yilda 100 ming kishiga 11.5 nafardan to'g'ri kelgan. Yo'llarda o'lim ko'rsatkichi O'zbekistonda Britaniyaga qaraganda qariyb 4 barobar ko'p. Xo'sh, O'zbekiston yo'lda odamlar o'limini kamaytirish uchun qanday choralarga qo'l urmoqda? 2018 va 2019 yillarning noyabr oyigacha bo'lgan 11 oylik ma'lumotlarini solishtirsak, yo'l transport hodisalari, o'limlar va jarohatlar soni tushgan. Bir yilning ichida avariyalar soni qariyb 1000 daga kamaygan. Halok bo'lgan va jarohatlanganlar soni bo'yicha statistika biroz yaxshilanganini ko'rish mumkin. So'nggi yillarda O'zbekistonda ichib rulga o'tirganlik uchun jazolarni kuchaytirdi. Yirik shaharlarga tezlik va qoidabuzarlikni qayd qiluvchi kameralar o'rnatila boshlandi. Shu yilning boshidan boshlab yo'l patrul xizmati xodimlari yoppasiga yo'llarda body kameralardan foydalanishga o'tdi. Piyodalarni himoya qilish uchun yangi yo'l belgilari joriy qilindi. Bu chora yo'llarda korrupsiyaning oldini olishga sezilarli ta'sir ko'rsatishi kutilmoqda. Biroq mutaxassislarga ko'ra, ko'rilayotgan choralar hali yetarli emas. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti O'zbekistonda alkogol ichib rulga o'tirishni cheklovchi qonunlar talabga javob bermaydi deb topgan. Bundan tashqari, tezlikni oshirganlik, xavfsizlik kamarini taqmaganlar va bolalar uchun maxsus o'rindiqlarni talab qilish borasida qonunchilik xalqaro talablarga javob bermasligi aytilmoqda. O'zbekistonda sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarining o'ziga xos jihati unda piyodalar ishtirokining ko'pligi. 2019 yilda O'zbekistonda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining qariyb yarmi, 3565 tasi piyodalar ishtirokida sodir bo'lgan. Jami halok bo'lganlarning ham qariyb yarmi, 801 nafari piyodalarga to'g'ri keladi. Kuzatuvchilar piyodalar o'limining ko'pligiga ular yo'llarda himoyalanmagani, yo'llarning piyodalardan ko'ra ko'proq temir mashinalar uchun qulay qilib qurilgani bilan izohlashadi. Yo'llarda o'lim ko'rsatkichi O'zbekistondan qariyb 4 barobar kam bo'lgan Britaniya bunga qanday erishmoqda? O'zbekiston va Britaniya yo'llarida asosiy farq bu yerda radar ushlab turgan yoki yo'lga chiqib mashina to'xtatayotgan politsiya xodimlarini o'ta kam uchratasiz. Biroq o'rnatilgan kameralar va yo'llarning maxsus jihozlangani harakatni politsiya emas, boshqa omillar nazorat qilishiga olib kelganini ko'rish mumkin. Britaniyada shahar yoki aholi zich yashovchi punktlarda xavfsizlikni ta'minlash uchun yo'llarga maxsus bo'rtiqlar yoki sun'iy yo'l notekisligi yotqiziladi. Bu bo'rtiqlar haydovchini tezlikni tushirishga majburlaydi. Angliyada yo'llar O'zbekistondagi kabi keng emas. Shunday bo'lsa-da, bu yerdagi shaharlarda yo'l o'rtasiga o'rnatilgan maxsus orolchani ko'p uchratish mumkin. Bu mashinalar bir-birini oshib o'tmasligi va piyodalar yo'l o'rtasida o'zini xavfsiz sezishi uchun qilinadi. Bunday rolchani piyodalar o'tish yo'lagida ham ko'rishingiz mumkin. Britaniyada piyodalar o'tish yo'lagi O'zbekistondagidan farq qiladi. Piyodalar o'tish yo'lagi o'rtasidagi orolcha va ko'p hollarda o'tish yo'lagini bo'rtiq qurilganini mashinalar piyodalarga yo'l berishini ta'minlaydi. Piyoda o'tish yo'laklari Britaniyada maxsus yoritiladi va u yerda doim yonib o'chib turuvchi sariq chiroqni ko'rish mumkin. Bu chiroqlar haydovchilarga piyodalar o'tishi mumkinligi borasida ogohlantirish beradi. Shahar ichida eng yuqori tezlik soatiga 48 km tashkil qiladi. Shahar markazlari va nisbatan tor ko'chalarda yuqori tezlik soatiga 32 km tushirilgan. Trotuarlarda qurilish yoki ta'mirlash ishlari boshlanadigan bo'lsa, piyodalarning xavfsizligini ta'minlash uchun yo'lak maxsus o'rab olinadi yoki butunlay yopib
yonidan qo'shimcha vaqtinchalik trotuar quriladi. Shunday bo'lsa-da, Britaniya hukumatı hali yo'llarda o'limlar va halokatlar sonini qisqartirish uchun qilinishi kerak bo'lgan ko'plab ishlari borligini tan oladi. Faollar shaharlarni ko'proq mashinalar uchun emas, balki odamlar uchun moslashtirishni muntazam ravishda talab qilib keladi. Hozircha O'zbekistonda yo'llarda yuqoridagi choralarning aksariyati ko'rilmagan. Rasmiylar piyodalar ishtirokidagi avariyalarni kamaytirish uchun hozircha diqqat piyoda kabi targ'ibot tadbirlaridan ko'proq foydalanmoqda.